Gracias. Assalomu alaykum, qadrli kibersport ixlosmandlari. Adrenalin Cyber Cup kibersport turniri davom etadi. Ushbu kibersport turniri O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan joriy etilgan 5 tashabbusning 3-chi tashabbusi doirasida yoshlar orasida O'zbekistonda kibersport yo'nalishini rivojlantirish maqsadida IT Park va Rivatech kompaniyalari tomonidan tashkil etilmoqda. Bugun biz siz bilan Adrenalin Cyber Cup musobaqasi doirasida 2-chi yarim final, kechki dasturlarimizga belgilangan yarim finalni birgalikda tomosha qilamiz. Bunda Sanjar Usmonov Davron Ustojalilovga qarshi bahs olib boradi. Xavfli vaziyat dastlabki daqiqalardanoq hisob ochilmoqda. Qanday hujum hozir amalga oshdi? Davron Ustojalilov boshqaruvidagi Fransiya terma jamoasi a'zolari hisobni ochmoqda. Biz tezkor gol ko'rdik, qadrli muxlislar. Uchrashuv dastlabki daqiqalardanoq hujumkor ruhda davom etmoqda. Fransuzlar to'p bilan Dembele yon chiziqdan to'pni Griezmann tomon tashlab berdi. Yana bir bor yon chiziqdan to'pni Dembele tashlab beradi. Hali jamoalarni tanishtirib o'tmasimdanoq hisob ochilishga ulgurdi. Ekranlaringizning chap tarafida Real Madrid jamoasini Sanjar Usmonov harakatlantirmoqda. Maydonning o'ng tarafida xavfli vaziyat bo'lishi mungkin. Zarba beradimi? Zarba! Gol! Kurtua hozir ajoyib save amalga oshirdi. Kurtuaning ajoyib save hozir hisob 2-0 bo'lishi mumkin edi. Dastlabki daqiqalardanoq hujumkor o'yin ko'rmoqdamiz. O'ng tarafda Davron Ustojalilov boshqaruvidagi Fransiya terma jamoasi a'zolari ular dastlabki daqiqadanoq shiddatli hujumlar amalga oshirishmoqda. To'p bilan chap qanotda Mendy, Kante maydon markazida, Pogba o'ng qanotga hujumni rivojlantirmoqda. Dembele yon chiziqdan to'pni Real Madrid jamoasi a'zolari tashlab beradi. Ramos to'p bilan Marcelo, Mendy. E'tibor bergan bo'lsangiz, bugun Real Madrid tarkibida Mendy ham Marcelo ham asosiy tarkibdan o'rin olgan. Real Madrid boshqaruvidagi Sanjar Usmonov Davron Ustojalilovga ajoyib surpriz taqdim etish mumkin bu tarkib bilan. Mendy chap qanotda, Fransiya terma jamoasi a'zolari to'p bilan Pogba, Griezmann, Hernandez Dembele'ni oldinga boshlamoqchi edi, ammo pas noaniq chiqdi. Maydon markazida Real Madrid jamoasi a'zolari to'pga egalik qilishmoqda. Chap qanotdan hujum davom etadi. Mendy allamchi harakat bilan oldinga o'tmoqda. Mendy yaxshi to'pni o'zi ushlab turibdi. Mendy biroq so'nggi pallada Mendy noaniq pas amalga oshirdi. Pogba, fransuzlar to'pni qabul qilib olishdi hozirgi vaziyatda. Yon chiziqdan Real Madrid jamoasi a'zolari to'pni o'yinga kiritib berishdi. Azar to'p bilan. Azar hozir xatoga yo'l qo'ydi. Uzatma aniq bormadi. Natijada Dembele hujumga o'tib ketishi mumkin. Katta tezlikka ega futbolchi. Ammo hujumni keskinlashtirmadi ushbu vaziyatda Dembele. Pogba, Griezmann yana Dembele to'pni qabul qilib olmoqda. O'ng qanotdan hujumga o'tadi Dembele. Dembele, Griezmann xavfli bo'lishi mumkin. Biroq o'yindan tashqari holat qayd etildi ushbu vaziyatda. Kurtua to'pni o'yinga kiritib berdi. Real Madrid jamoasi a'zolari to'p bilan. Uchrashuvning 22-chi daqiqasi o'tib bormoqda. Qadrli kibersport muxlislari. Modric markazda Real to'pni nazorat qilmoqda. Gard Bel. Beldan yaxshi pas, xavfli bo'lishi mumkin, biroq o'yindan tashqari holat yana bir bor qayd etildi. Bu safar Real Madrid jamoasi a'zolari o'yindan tashqari holatda qolib ketishgan edi. Fransuzlar to'p bilan, to'pni oldirib qo'yishdi ushbu vaziyatda. Marcelo hozir ko'rib turganingizdek chap qanot yarim himoyasida ko'rinish bermoqda. Bu u uchun noodatiy joy bo'lishi mumkin. Vinicius hozir to'p bilan. Vinicius to'pni oldirib qo'ydi. Yelka-melka kurashda mag'lub bo'ldi. Kingsley Komandan noaniq harakatlar. Ochiq tushunarsiz chiqdi ushbu harakat. Vinicius. Gard Bel. Dragback amalga oshirdi. Hozir Azar xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Zarba berish kerak. Zarba! Hisob tenglashmoqda. Qadrli do'stlar. 1-1 Real Madrid jamoasi hisobni tenglashtirmoqda. Sanjar Usmonov boshqaruvidagi Real Madrid jamoasi a'zosi Eden Azar
Uchrashuvning 29-daqiqasiga kelib hisobni tenglashtirmoqda. Uchrashuv davom etadi, qadrli muxlislar. 1-1 hisob durang. 31-daqiqa o'tib bormoqda. Ikki kibir sportchimiz ham hozir ajoyib ravishda o'yinni davom ettirishmoqda. Griezmann Mbappe tomon, Mbappe Kingsley Coman to'pni qabul qilib oldi jarima maydonchasi ichida. Biroz sarosima yuzaga keldi. Hozir Real Madrid jarima maydonchasi atrofida, ammo ushbu vaziyatdan chiqib keta olishdi. Vinicius, Eden Hazard, Modric tomon uzatilgan to'p biroz noaniq chiqdi. Griezmann, Rafael Varane, noaniq pas, Casemiro maydon markazida to'pni olib qo'ydi va jamoasining hujumini boshladi. Ayni vaziyatda Marcelo'dan yaxshi pas, xavfli bo'lishi mumkin. Hugo Lloris hozir bartaraf etdi ushbu hujumni. Dembele, Pogba. Adrenalin Cyber Cup musobaqasi doirasida ikkinchi yarim final guvohiga aylanyapmiz. Qadrli muxlislar, birinchi yarim finalda Qahramon Solihboyev g'alaba qozondi. Biz ikkinchi final uchun turibmiz. Bu Sanjar Usmonov yoki Davron Ustujalilov bo'ladi. Jamoalar hozircha 1-1 hisobda durangga rozi bo'lishmoqda. Uchrashuvning 40-daqiqasi o'tib bormoqda. Real Madrid jamoasi a'zolarining hujumi hozir bartaraf etildi. Yana to'p yonchiqdan tashlab beriladi. Bugun biz juda ham ko'p yonchiqdan to'p tashlab berishlar guvohiga aylanyapmiz. Maydon markazida Pogba to'p bilan Mbappe yaxshi kombinatsiya amalga oshirildi. Hozir Fransiya terma jamoasi a'zolari tomonidan Pogba. Pogba qanday harakat qiladi? To'pni oldirib qo'ydi. Azar to'pni o'z jamoasida saqlab qoldi. Azar. Mendy hujumni o'ng qanotga ko'chirdi. Hozir Mendy. Vinicius Junior yaxshi harakat qildi. O'ng qanotda Junior yaxshi, Vinicius hozir yaxshi dribling amalga oshirdi, biroq natija bermadi. Gareth Bale jarima maydonchasi ichida yo'q, to'pni Varanga oldirib qo'ydi. Qadrli muxlislar, birinchi bo'limga 2 daqiqa vaqt qo'shib berildi. Qo'shib berilgan daqiqa o'z yakuniga yetmoqda. Ha, birinchi bo'lim o'z yakuniga yetdi. Sanjar Usmonov harakatlantirayotgan Real Madrid jamoasi Davron Ustojalilov boshqaruvidagi Fransiya terma jamoasiga qarshi bahs yuritmoqda. Adrenalin Cyber Cup musobaqasi yarim final doirasidagi bahs. Eslatib o'tamiz, ushbu Adrenalin Cyber Cup musobaqasi tashkilotchilari O'zbekiston Respublikasi Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi, IT Park, Adrenalin va Rivatek kompaniyalari. Biz bugun ikki ajoyib kibir sportchimiz o'rtasidagi qarama-qarshilik guvohiga aylanyapmiz. Hozircha birinchi bo'limdan so'ng hisob 1-1. Azizlar, ikkinchi bo'lim davom etadi. Ikkinchi bo'limni Davron Ustojalilov boshqaruvidagi Fransiya terma jamoasi a'zolari boshlab berishdi. Musobaqa qoidalarini eslatib o'taman. Uchrashuv BO3, ya'ni Best of 3, 3ta g'alabagacha davom etadi. Agar qaysidir kibir sportchimiz ketma-ket 2 bor g'alaba qozonadigan bo'lsa, tabiiyki 3-chi o'yinga hojat qolmaydi. Hozir Antoine Griezmann to'p bilan Mbappe yaxshi harakat qilmoqda. Dembele, Dembele, Pogba, Mbappe, zarba, gol! Hisob 2-1. Ikkinchi bo'limda tezkor gol ko'rdik. Qadrli muxlislar, Kylian Mbappe Fransiya terma jamoasini oldinga olib chiqdi. Ajoyib hujumdan so'ng to'pni to'xtatmasdan darvozaga yerlatib, zarba bilan darvozani ishg'ol qildi. Uchrashuv davom etadi. Real Madrid jamoasi a'zolari hujumga o'tishmoqda. Vinicius yaxshi harakat qildi, biroq so'nggi pallalarda Viniciusning uzatmasi noaniq bo'ldi. Usman Dembele. Dembele markazga, Griezmann tomon, Pogba, Kanté bilan o'ynashga qaror qildi. Kanté to'pni yana o'zi qaytarib olmoqda. Yaxshi pas Mbappe tomon. Xavfli hujum bo'lishi mumkin. Mbappe to'pga birinchi yetib keldi. Kurtua to'pga chiqishda xatolik yo'l qo'ydi. Burchak zarbasi muvaffaqiyatsiz amalga oshirildi. Mashg'ulotlarda o'ylangan taktikalar hozir Fransiya terma jamoasi a'zolari tomonidan o'tmadi. Marcelo chap qanotdan oldinga bormoqda. Kanté to'pni olib qo'ydi, ammo uzatma amalga oshirishda xatolik yo'l qo'ydi. Gareth Bale o'tib ketmoqda, bir nafar o'yinchidan xavfli bo'lishi mumkin. Bale
Bel jarima maydonchasi ichida sovuqqonlik yetishmadi. Ayni pallada Garet Belga hujum davom etadi. Azar to'p bilan Real Madrid goldan so'ng oldinga o'tmoqda. Azar yo'q, biroz aniqlik yetishmadi. Pogba maydon markazida Fransiya terma jamoasi a'zolari to'pni nazorat qilmoqda. Hujum chap qanotdan rivojlanadiganga o'xshaydi. Mendining uzatmasi amalga oshmadi. Vinicius Junior oldinga bormoqda. Markaz tomon harakatlanmoqda. To'pni o'zi saqlab turibdi. Modrich. Yo'q, Modrich aldab o'ta olmadi. Ammo to'p Real Madrid jamoasi a'zolarida saqlanib qoldi. Azar yaxshi harakatlar, biroq so'nggi pallada zarba pozitsiyasigacha chiqib bora olmayapti. Hozir Real Madrid jamoasi a'zolari Marcelo. Yana Real Madrid hujum uyushtirmoqda. Goldan so'ng tashabbus Real Madrid jamoasi a'zolariga o'tib ketdi. Bale xavfli bo'lishi mumkin. Zarba kerak. Bale zarba. Hugo Lloris hozir qahramonlik ko'rsatdi. Burchak zarbasi xavfli bo'lishi mumkin. Lloris yana to'pni qaytarmoqda. Mushtlari bilan urib yubordi. Ushbu vaziyatda ushlab olishning imkoni yo'q edi. Antoine Griezmann. Vinicius Junior, hattoki Ramos ham oldinga bormoqda hisob tenglashtirish uchun. Vinicius to'pni oldirib qo'ydi. Vinicius, Kante, Pogba markazda, Hernandez, Dembele. Marcelo hozir ajoyib harakat qilib to'pni olib qo'ydi va jamoasining qarshi hujumini boshlab berishi mumkin. Casemiro, Eden Hazard to'p bilan. Hazard, Casemiro, Gard Bell to'pni oldirib qo'ydi. To'pni to'xtatishda biroz xatolikka yo'l qo'ydi. Natijada Fransiya terma jamoasi a'zolari qarshi hujumga o'tib ketishmoqda. Yaxshi hujum tashkil qilinmoqda. Dembele, Griezmann markaz tomon yana Dembele to'pni qabul qilib olmoqda. Jarima maydonchasi ichiga kirib bormoqda. Dembele'dan pas, zarba, ajoyib gol. Qadrli kibersport ixlosmandlari, super gol. Kylian Mbappe ajoyib tarzda gol urdi. Ushbu vaziyatda juda chiroyli gol guvohiga aylandik. Qadrli muxlislar, Mbappe to'pni tovoni bilan darvozaga yo'llab qo'ya qoldi. Ushbu vaziyatda tomosha qiling azizlar. Bu Jiruning goliga o'xshashib ketdi. Hayotda biz Jiruning golini ko'rgan edik. Xuddi ana shunday gol takrorlandi. Hozir kibersportchimiz tomonidan, ushbu kibersportchi esa Fransiya terma jamoasini harakatlantirayotgan Davron Ustojalilov edi. Hozir ishonchli hisobda oldinga bormoqda. Davron Ustojalilov Real Madrid hujumga o'tmoqda. Madrid hujumga o'tishi shart, chunki ular hisobda ortda bormoqda. Uchrashuvning 75. daqiqasi o'tib bormoqda. Qadrli muxlislar, Adrenalin Cyber Cup musobaqasi doirasida yarim final bahsi. Davron Ustojalilov boshqaruvidagi Fransiya terma jamoasi Sanjar Usmonov harakatlantirayotgan Real Madrid bu klubiga qarshi bahs olib bormoqda. Fransiya terma jamoasi oldinda 3-1 ishonchli hisob, ammo biz aynan ana shu Adrenalin Cyber Cup musobaqasida bir necha bor comebacklarni ko'rdik so'nggi daqiqalarda. Bugun ham shunday comeback guvohiga aylanishimiz mumkin. Bu uchun albatta Sanjar Usmonov boshqaruvidagi Real Madrid jamoasi a'zolari yanada faolroq harakatlanishlari kerak. Hujum namoyish etishmoqda. Ular Eden Hazard markazda. Hazard Vinicius bilan o'ynadi. Vinicius qanday harakat qiladi? Bale, Hazard'ning o'zi ochilmoqda. Hazard tezroq harakat qilish kerak. Hazard yelkama-yelka kurashda Langley'ga imkoniyatni boy berib qo'ydi. Natijada to'p oldirildi. Uchrashuvning 82. daqiqasi o'tib bormoqda. O'yin yakuniga yetishiga 8 daqiqa qolmoqda. Hisob 3-1. Davron Ustojalilov harakatlantirayotgan Fransiya terma jamoasi Sanjar Usmonov boshqaruvidagi Real Madrid jamoasi ustidan g'alaba qozonmoqda. Real Madrid oldinga o'tmoqda. Casemiro to'p bilan. Azar biroz noaniq pas. Hozir Marseloni oldinga boshlagan edi, biroq muvaffaqiyatsiz chiqdi. Dembele o'zini taklif qilmoqda. To'pni egallab oldi. Bo'sh hudud bor. Dembele'de tezlik bor. Hujum keskinlashishi mumkin. Dembele jarima maydonchasi ichida. Yo'q, biroz jarima maydonchasidan tashqariga chiqib ketib qoldi. Hozirgi vaziyatda Dembele, ammo to'pni o'zi ushlab turibdi. Hernandez yaxshi pas, zarba, gol. Pogba hozir qaysidir ma'noda uchrashuvga nuqta qo'ydi. Pogba hisob 4-1. Adrenalin Cyber Cup yarim final doirasidagi bahs. Davron Ustojalilov hozir yirik hisobda g'alaba qozonmoqda.
Ha azizlar, qiziqarli uchrashuv davom etadi. Uchrashuvning so'nggi daqiqalari Kingsley Coman Fransiya terma jamoasi a'zolari oldinda. Ular yana hujum tashkil qilishmoqda. Zarba, gol! Uchrashuvning so'nggi daqiqasida Barcelona jamoasi a'zosi Antoine Griezmann hisobni 5-1 ko'rinishiga keltirib qo'ydi. Ajoyib zarba hozir Real Madrid jamoasi a'zolaridan. Lloris to'pni chiqarib yubordi. Burchak zarbasi Ramos. Ramosdan noodatiy zarba. Bosh bilan yo'llangan zarba biroz noaniq chiqdi. Aziz muxlislar, biz birinchi bahsni kuzatmoqdamiz. Birinchi bahs o'z nihoyasiga yetdi. 5-1 hisobida Davron Ustojalilov boshqaruvidagi Fransiya terma jamoasi a'zolari Sanjar Usmonov harakatlantirayotgan Real Madrid futbol klubi ustidan g'alaba qozonmoqda.
on a mission, still a martyr for the vision. Had to find my voice when them people wouldn't listen. Sacrifice my peace, knew my level double digits. Sacrifice my pride, rather die than lose my spirit. Had to take a minute, let my lyrics match my mind frame. Funny how these had me trapped inside a mind state. If I see the morning, I'm just happy I'm alive. Stomach cut from that I harbor deep inside. Still a broken glass, ain't no tripping over spilled milk. How many times you fake it just to show them you the real deal? How many you inspire, leave you out the conversation? How many mini me's do it take to be the greatest? Let them take my flesh if it means I feed the nation. Let me keep my feet up and admire my creation. School of hard knocks, paid my dues and graduated. Come a long way from hopping fences at the station. Put up my entrance like my exit, I just came to show face. Wins and losses made me humble, but I'm falling from grace. No more talking about the action when you're running in place. We made something out of nothing, just a regular day. We made something out of nothing, no applause for that. Mama do that every day and no rewards for that. Never tried, it was hard, so unfortunate. Scars heal, even when they say they're permanent. I was happy at my lowest cause I learned from it. I made hits at my sadness, had to earn from it. I might cut the Maserati just to learn in it. I might cut the Maserati just to swerve in it. Where do I begin? H-O-X-T-O-N, that's where I've been. I had to get it, ain't no slipping where I live. I had to wake him, they was sleeping on the kid. Wait, where do I begin? H-O-X-T-O-N, that's where I've been. I had to get it, ain't no slipping where I live. I had to wake him, they was sleeping on the kid. Qadrli kibersport ixlosmandlari, biz yana efirga qaytdik. Adrenalin Cyber Cup musobaqasi yarim final doirasidagi birinchi bahsni hozir biz birgalikda guvohiga aylandik. Bizni esa navbatdagi super uchrashuv kutib turibdi. Sanjar Usmonov hamda Davron Ustojalilov qarama-qarshiligi.
Ekranlaringizning o'ng tarafida oq libosda Sanjar Usmonov harakatlantirayotgan oq Fransiya terma jamoasi, oq libosli fransuzlar. Ekranlaringizning chap tarafida esa Davron Sojalilov boshqarayotgan ko'k libosli Fransiya terma jamoasi, ya'ni ko'k fransuzlar. Kibr sportchilarimiz aynan Fransiya variantida to'xtalishdi. Hozir dastlabki daqiqalardan oq fransuzlar oldinga o'tmoqda. Jarima maydonchasida Matyudi zarba berish mumkin. Zarba! Ugo Lloris qaytarmoqda. Zarba! Ikkinchi zarbani ham Lloris bartaraf etmoqda. Ushbu vaziyatda oq fransuzlar dastlabki daqiqalarda xavfli hujum amalga oshirishdi. Ammo Ugo Lloris ushbu hujumni bartaraf eta oldi. Mendy to'p bilan Kingsley Coman yon chiziqdan to'pni Kante tomon tashlab berdi. Mendy, Kante, Paul Pogba maydon markazida. Antoine Griezmann markazda Matuidi to'pni olib qo'ydi. Kanteyga uzatmoqda. Kante uzun pas bilan sheriklarini oldinga boshlamoqda. Biroq Mendy yo'l qo'ymadi Kingsley Coman oldinga o'tib ketishiga. Mbappe, Griezmann markazda, Mbappe tezlik bor o'tib ketishi mumkin. Mbappe yo'q, Varan hozir yo'l qo'ymadi o'tib ketishga, ammo uchrashuv hakami o'yin qoidasi buzilganini ta'kidlab o'tmoqda. Xavfli jarima zarbasi Antoine Griezmann to'p oldida. Antoine Griezmann uchun qulay nuqta chap oyoqda darvozaning olis burchagini nishonga olish mumkin. Zarba! Biroq Ugo Lloris qiyinchiliksiz ushbu zarbani bartaraf etdi. Eslatib o'taman, ushbu kibersport turniri O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan joriy etilgan 5 tashabbusning 3-chi tashabbusi doirasida O'zbekistonda yoshlar orasida kibersport yo'nalishini rivojlantirish maqsadida IT Park va Rivatek kompaniyalari tomonidan tashkil etildi. Yurtimizda kibersportga bo'lgan e'tiborning tobora oshib borayotgani bizni xursand qilmasdan qolmaydi. Professional kibersportchilar yetishib chiqadi. Tez orada biz ham diyorimizda, biz ham jahon arenalarida o'z so'zini ayta olamiz. Hozir xavfli hujum amalga oshmoqda. Oq fransuzlar tomonidan Paul Pogba. Pogba aldamchi harakatlar. Kingsley Coman to'p bilan. Matuidi, Coman, oq fransuzlar hujumga o'tmoqda. Bu vaziyatda Kingsley Coman. Komen hozir Mendy qarama-qarshiligida yengib o'ta olmadi. Pogba, ko'k fransuzlar tarkibidagi Pogba to'pni Dembele tomon oshirdi. Griezmann, Dembele, Davron Sojalilov boshqaruvidagi ko'k fransuzlar oldinga o'tishmoqda. Dembele yaxshi harakatlar amalga oshirdi. Pogba yana Dembele tomon, biroq so'nggi pallada uzatma noaniq amalga oshdi. Dembele, Kingsley Coman, Mendy, endi esa ko'k fransuzlar hujum uyushtirmoqda. Matuidi, markazda Matuidi. Matuidi hozir to'pni o'zida saqlab turibdi. Coman, Mbappe, Dembele, Hernandez orqaga, Langley tomon pressing amalga oshdi, ammo Langley to'pni yo'qotmadi. Hujum davom etmoqda. Pogba Dembele'ni oldinga boshlamoqda. Gulloris to'pga peshvo chiqdi va boshi bilan yon tashlab berdi. Dembele hozir out amalga oshiradi. Griezmann noaniq uzatma amalga oshirdi Griezmann tomonidan. O'z navbatida oq fransuzlar ham xatoga yo'l qo'yishdi. Griezmann, Dembele tomon. Dembele jarima maydonchasi ichida. Xavfli vaziyat, zarba, gol! Ajoyib gol! Antoine Griezmann hozir qayerdandir paydo bo'lgan holda olis burchakni ajoyib tarzda nishonga oldi. To'pni havodan to'xtatmasdan Griezmann ijrosida super gol ko'rdik. Qadrli muxlislar, hisob ochildi. Ko'k fransuzlar oldinda borishmoqda. Aynan ko'k fransuzlarni Davron Sojalilov harakatlantirmoqda. Hozir ular Bruno hisobda oldinda borishmoqda. Adrenalin Cyber Cup yarim final bahsi
Davron Ustajalilov hamda Sanjar Usmonov qarama qarshiligi. Biz ajoyib bahs guvohiga aylanmoqdamiz. Dembele yaxshi, biroq noaniq chiqdi. Fursatdan foydalanib mana shunday super kibersport uchrashuvlarini namoyish etayotgan Futbol TV rahbariyatlariga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Antuan Griezmann to'p bilan Kante. Fransuzlar maydon markazida to'p nazorat qilishmoqda. O'ng qanotda Hernandez, Langley, Pogba o'zini taklif qilmoqda. To'p Pogbaga yetib keldi. Mendy Kingsley Coman tomon ajoyib uzatma. Coman xavfli bo'lishi mumkin. Pas xavfli vaziyat. Dembele zarba bera oladimi? Yo'q. Mbappe to'pni o'zi saqlab turibdi. Griezmann to'p ushlab turibdi. Coman, Kante da ajoyib aldamchi harakat, biroq so'nggi pallada zarba bera olmadi. Kante Mbappe yana to'pni olib qo'ymoqda. Shu yerning o'zida pressing amalga oshirdi ko'p fransuzlar. O'yindan tashqari holat qayd etildi. Menimcha ushbu vaziyatda yon hakam o'z bayroqchasini ko'tardi. Kibir sportchilarimiz qanotdan harakatlanishni afzal ko'rishmoqda, chunki Fransiya terma jamoasi qanotlarida tezkor futbolchilar harakatlanishadi. Qaysidir ma'noda ushbu harakatlar hozirgacha o'zini oqlamoqda. Hernandez o'ng qanotdan oldinga boradi. Davron Ustajalilov boshqaruvidagi ko'k fransuzlarning hujumi. Hernandez dragback amalga oshirdi. Hozir Davron Ustajalilov. Pogba maydon markazida to'pni o'zida saqlab turgan holda uchrashuvning birinchi bo'limi yakunlanishini ta'minlab berdi. Qadrli muxlislar, birinchi bo'lim o'z yakuniga yetdi. Adrenalin Cyber Cup musobaqasi tashkilotchilarini eslatib o'tmoqchiman. Bular O'zbekiston Respublikasi Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi, IT Park, Adrenalin va Rivatek kompaniyalari. Ikkinchi bo'lim boshlanmoqda. Ikkinchi bo'limni oq fransuzlar boshqarib boshlab berdi. Oq fransuzlarni esa Sanjar Usmonov harakatlantirmoqda. Mbappe hozir to'p bilan to'p oldirib qo'yildi, lekin o'yin qoidasini buzgan holda Kante to'pni olib qo'ydi deb baholamoqda hakam. Pogba to'p oldida shu masofadan zarba berishi mumkin. Mbappe to'p oldiga yaqinlashdi. Mbappedan chalg'ituvchi harakatlar xavfli bo'lishi mumkin. Ajoyib o'ylangan kombinatsiya, biroq so'nggi pallada zarba bera olmadi. Oq fransuzlar, Pogba, Kingsley Coman, Mbappe, Dembele yaxshi pas, zarba berish mumkin. Kingsley Coman hisobni tenglashtirmoqda. Uchrashuvning 50-chi daqiqasiga kelib, Sanjar Usmonov boshqaruvidagi oq fransuzlar hisobni tenglashtirmoqda. Ajoyib bahs guvohiga aylanmoqdamiz, qadrli kibersport ixlosmandlari. Hisob 1-1, 51-chi daqiqa o'tib bormoqda. Sanjar Usmonov hamda Davron Ustajalilov qarama qarshiligi, Adrenalin Cyber Cup yarim final doirasidagi bahs. Xavfli vaziyat hozir jarima maydonchasida. Dembele yaxshi aldamchi zarba bo'ldi. Hozir ochig'i men bunday zarba kutmagandim Dembele ijrosida. Ugo Lurisni dog'da qoldirmoqchi bo'lganda shu vaziyatda Dembele, biroq ushbu harakat amalga oshmadi. Mendy, oq fransuzlar tarkibidagi Mendy to'pni o'zida ushlab turibdi. Markaz tomon yurdi Matsudi. Dembele yaxshi qanotdan oldinga o'tmoqda. Dembele ikki raqibni ortda qoldirdi. Pogba markaz tomon uzatma, biroz noaniq bo'ldi. Endi esa o'z navbatida ko'k Fransiya terma jamoasi a'zolaridagi Dembele harakatlanmoqda to'p bilan. Pogba, Dembele, Hernandez pozitsion hujum amalga oshirmoqda. Davron Ustajalilov boshqaruvidagi ko'k fransuzlar. Kante, Antuan Griezmann maydon markazida to'pni yo'qotdi, ammo sheriklari Griezmannning xatosini to'g'rilab ketishdi. Ushbu vaziyatda markaz tomon Pogba, Griezmann yana to'p bilan. Pogba, Kante to'pni qabul qilib oldi. To'p bilan muloqot qilmoqda qo'rqmasdan. Hozir Kante, Coman, Mbappe yaxshi ajoyib harakatlar Mbappe ijrosida, biroq so'nggi pallada Mbappega negadir aniqlik yetishmayapti.
Kuzatishda davom etamiz. 2-bo'limning 64-daqiqasi. Dembele ajoyib tarzda ikki raqibdan o'tib ketmoqda. Oq fransuzlar tarkibidagi Dembele'ning sa'y harakatlari so'nggi pallada noaniq chiqdi. Pogba to'pni o'zi ushlab turibdi. Kante maydon markazidan qanday harakat qiladi? Kante xatolik yo'l qo'ydi. Natijada ko'p fransuzlar qarshi hujumga o'tib ketishmoqda. Mbappe Kingsley Coman oldinga boshlamoqda. Coman to'pni qabul qilib oldi. Griezmann ochilmoqda markazda. Griezmann tomon xavfli bo'lishi mumkin. Griezmann to'pga biroz yeta olmay qoldi. Hozir aks holda Griezmann darvozani ishg'ol qilishi mumkin edi. Qarshi hujumga o'tmoqda oq fransuzlar. Kingsley Coman to'p bilan jarima maydonchasi ichiga kirib bora oladimi? Yo'q, afsuski kira olmadi. Hozir oq fransuzlar tarkibidagi Kingsley Coman. Sanjar Usmonov harakatlantirayotgan oq fransuzlar navbatdagi hujumni boshlashmoqda. Biroq hujum noaniq amalga oshirildi. Ammo to'p hamon Sanjar Usmonov boshqaruvidagi oq fransuzlarda. Mendy to'p bilan Matyudi markazda, yana Mendini oldinga boshlamoqda. 72-daqiqa o'tib boradi. Musobaqa qoidalari bilan tanishtirib o'tsam, qadrli muxlislar, agar bizda uchrashuv durang bilan yakunlansa, navbatdagi bahsga start beriladi hamda oltin gol qoidasi amalga oshadi. Bunda qaysi kibir sportchimiz raqiblar darvozasini birinchi ishg'ol etadigan bo'lsa, ana o'sha kibir sportchimiz g'olib deb topiladi. Ammo o'ylashimcha biz ushbu bahsda yana gol ko'ramiz, g'olib nomini aniqlaymiz. 75-daqiqa o'tib bormoqda. Oldinda bizni 15 daqiqalik super uchrashuv kutib turibdi. Rangli o'yinni chap qanotga ko'chirdi Mendy. Kingsley Coman, Kante, Dombele Coman'ni oldinga boshlamoqda. Uzun pas bilan Kingsley Coman to'pni egallab oldi. Oldinga o'tmoqda. Sanjar Usmonov boshqaruvidagi oq fransuzlar. Yaxshi hujum, biroq so'nggi pallada biroz aniqlik yetishmadi. Oq fransuzlar tarkibidagi Kingsley Coman'ga Mbappe'da tezlik bor. O'tib keta oladimi? Yo'q. Ortga Mendy tomon to'pni uzatdi. Kante, Mendy chap qanotdan oldinga bormoqchi. Mbappe, Kingsley Coman o'yindan tashqari holatda. Hujum muvaffaqiyatsiz yakunlandi. Undan tashqari holatga tushib qolganda hozir fransuz yarim himoyachisi. Ko'k fransuzlar tarkibidagi Kingsley Coman yana to'p bilan Mbappe tomon uzatildi. Mbappe dribling ishlatmoqda, biroq uning sa'y harakatlarini Sanjar Usmonov boshqaruvidagi oq fransuzlar payqab qolishdi. Mbappe xavfli bo'lishi mumkin. Hugo Lloris to'pni egallab olmoqda. So'nggi daqiqalarda Mbappe, Hugo Lloris, ko'k fransuzlar to'pga egalik qilishmoqda. Ayni damda Kante to'p bilan, Kante xatoga yo'l qo'ydi. So'nggi daqiqalarda bunday xatolar qimmatga tushishi mumkin. Mbappe hozir to'p bilan, Pogba ochilmoqda. Pogba tomon pas, zarba berish mumkin. Zarba va gol! Uchrashuvning so'nggi daqiqalari o'tib borayotgan bir paytda oq fransuzlarni boshqarib borayotgan Sanjar Usmonov gol urib, tarozi pallasini o'z tomoniga og'dirib olmoqda, qadrli do'stlar. Dembele super bahs guvohiga aylanmoqdamiz, qadrli muxlislar. Ana shunday super bahsni namoyish etayotgan Futbol TV rahbariyatiga alohida minnatdorchiligimizni izhor etib qolamiz. Uchrashuvning so'nggi daqiqasi, uchrashuvga qo'shib berilgan 2-daqiqa o'tib bormoqda. Hisob 2-1. Sanjar Usmonov boshqaruvidagi oq fransuzlar oldinda borishmoqda. Qadrli muxlislar, 2-bahs o'z nihoyasiga yetdi. Davron Ustojalilov hamda Sanjar Usmonov qarama-qarshiligida 2-bahsda Sanjar Usmonov g'alaba qozondi. Natijada bizda umumiy hisoblar bo'yicha 1-1. Bizda esa hozir hal qiluvchi bahs bo'ladi. Biz ushbu bahs orqali 2-finalchini aniqlab olamiz. Eslatib o'taman, Adrenalin Cyber Cup musobaqasi, ushbu kibersport turniri O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan joriy etilgan 5 tashabbusning 3-chi tashabbusi doirasida O'zbekistonda yoshlar orasida kibersport yo'nalishini rivojlantirish maqsadida IT Park va Rivatech kompaniyalari tomonidan tashkil etildi.
Xabaringiz bor, Adrenalin Cyber Cup musobaqasida 128 nafar ishtirokchi ishtirok etmoqda. Ushbu kibersport turniri tobora qizg'in pallaga kirib bormoqda. Ertaga biz musobaqa sovrindorlarini aniqlab olamiz. Bugun esa biz yarim final bahsi doirasida super bahs guvohiga aylanmoqdamiz. Sanjar Usmonov hamda Davron Ustajalilov qarama-qarshiligi. Ikki kibersportchi ham bir-biriga mos ekanligi ko'rinib turibdi. Uchrashuvdagi hisoblar hozircha hisob umumiy hisobda 1-1. Bizda hal qiluvchi bahs bor. Hozir kibersportchilarimiz o'zlari uchun qulay bo'lgan jamoalarni tanlab olishadi. Biz esa kuzatishda davom etamiz. Bizda biroz texnik muammolar mavjudligi sababli hal qiluvchi bahsni hozir guvohi bo'lmayapmiz. Birozdan so'ng biz hal qiluvchi bahs Sanjar Usmonov hamda Ustajalilov Davron qarama-qarshiligini kuzatamiz. Birinchi bahsda Davron Ustajalilov g'alaba qozongan bo'lsa, ikkinchi bahsda Sanjar Usmonov so'nggi daqiqalarda kiritilgan gol evaziga g'alaba qozonmoqda. Eslatib o'tamiz. Ertaga PUBG Mobile o'yini soat 15:00 da PUBG Mobile o'yini final uchrashuvi bo'lib o'tadi. Aynan FIFA 20 simulyatori doirasidagi final bahsi esa soat 13:00 ga belgilangan. Aziz muxlislar, birgalikda ushbu final bahslarini tomosha qilamiz. Futbol TV orqali biz birgalikda ushbu uchrashuvlarga guvoh bo'lamiz. Ertangi dasturlarimizdan yana soat 18:00 da Counter Strike Global Offensive o'yini ham mavjud. Ushbu uchrashuvlarni barchasini Futbol TV kanalida jonli efirda birgalikda tomosha qilamiz. Qadrli muxlislar, bizni kuzatishda davom eting. Hozir esa biz Sanjar Usmonov hamda Davron Ustajalilov qarama-qarshiligi Adrenalin Cyber Cup musobaqasi yarim final doirasidagi bahsni guvohiga aylanamiz. Bizda biroz texnik muammolar sababli hal qiluvchi bahs kechikmoqda. Ammo biz hal qiluvchi bahsni kuzatishga tayyormiz. Fursatdan foydalanib bizni o'yinli jahonda kuzatayotgan ota-onalarimizga murojaat qilmoqchiman. Aziz ota-onalar, agar sizning farzandingiz kitob o'qishga yoki bilim egallashga qiziqishi bo'lmasa, aksincha kibersportga qiziqishi bo'lsa, siz ularning qiziqishini chetga chiqarmang, ularning qiziqishini qo'llab-quvvatlagan holda aynan kibersport bilan professional tarzda shug'ullanishiga imkoniyat yaratib bering. Zero sizning farzandingiz jahon arenalarida O'zbekiston bayrog'ini yuksaklarga ko'tarish imkoniyatiga ega. Ko'rib turganingizdek, yurtimizda kibersportga qaratilayotgan e'tibor tahsinga sazovor. Aynan shuning natijasi o'laroq yaqin yillarda bizning kibersportchilari ham jahon arenalarida o'z so'zlarini ayta olishadi degan umiddaman. Ana shunday kibersportchilarimizdan bir necha nafari ushbu musobaqada qatnashib borishmoqda va musobaqadagi yurishlarini hali to'xtatishmadi. Ular o'zlarining ajoyib harakatlari bilan jahon arenalarini zabt etishadi degan umiddamiz. Afsuski hal qiluvchi bahs bizni biroz kuttirib qolmoqda.
Sanjar Usmonov hamda Davron Ustojalilov qarama-qarshiligi, Adrenalin Cyber Cup musobaqasi yarim final bahslari musobaqa reglamentiga ko'ra bu 3, ya'ni best of 3 3ta g'alabagacha uchrashuv davom etadi. Birinchi g'alabani Sanjar Usmonov qo'lga kiritgan bo'lsa, ikkinchi bahsda Davron Ustojalilov g'alaba qozondi. Natijada umumiy hisoblar 1-1. Bizda hal qiluvchi bahs hozir kibir sportchilarimiz o'zlarining jamoalaridagi futbolchilarni qaysi taktikada harakatlanishini belgilab o'tishmoqda. Hayajonli daqiqalar, chunki bu hal qiluvchi bahs. G'olib kibir sportchimiz finalga yo'llanmani qo'lga kiritadi. Musobaqa qoidalariga ko'ra mag'lub bo'lgan futbolchi ham turnirni tark etmaydi. Ya'ni bizda mag'lublar to'ri ham mavjud. Bu qaysidir ma'noda kibir sportchilarimiz uchun yana bir imkoniyat. Mag'lub bo'lgan kibir sportchimiz mag'lublar to'rida o'z yurishini davom ettiradi va yana imkoniyatga ega bo'lishadi. Adrenalin Cyber Cup umumiy sovrin jamg'armasi 129 million so'mga teng bo'lgan O'zbekiston kibersport tarixidagi eng yirik musobaqa davom etadi. Azizlar, birozdan so'ng biz yarim final doirasidagi hal qiluvchi bahs guvohiga aylanamiz. Eslatib o'taman, ushbu kibersport turniri O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan joriy etilgan 5 tashabbusning 3-chi tashabbusi doirasida O'zbekistonda yoshlar orasida kibersport yo'nalishini rivojlantirish maqsadida IT Park va Revatech kompaniyalari tomonidan tashkil etildi. Fursatdan foydalanib, ana shunday kibersport rivojlanishiga o'z hissasini qo'shayotgan kompaniyalar va tashkilotlarga minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Jamoalar kibersportchilarimiz jamoalarni tanlashmoqda. Hozir birozdan so'ng esa biz hal qiluvchi bahsni guvohiga aylanamiz. Kibersportchilarimiz uchun hayajonli daqiqalar. Adrenalin Cyber Cup musobaqasi ko'tarinki ruhda davom etmoqda azizlar. Adrenalin Cyber Cup musobaqasi tashkilotchilari O'zbekiston Respublikasi Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi, IT Park, Adrenalin va Rivatech kompaniyalari. Kunduzgi dasturimizda siz ko'rdingiz. Bugun Qahramon Soliqboyev birinchi yarim finalda g'alaba qozondi. Ayubxon Nasirxo'jayevga qarshi bahs olib bordi. Endi esa biz ikkinchi yarim final guvohiga aylanmoqdamiz. Bunda Sanjar Usmonov Davron Ustojalilovga qarshi kurash olib bormoqda. Birozdan so'ng ushbu bahsga start beriladi. Biz esa ushbu bahsni Futbol TV telekanalida jonli efirda birgalikda kuzatamiz. FIFA 20 simulyatori doirasida yarim final bahsi. Bizdan uzoqlashmang qadrli muxlislar. Biz hozir yana bir necha soniyalardan so'ng Adrenalin Cyber Cup musobaqasi doirasida yarim final kunning ikkinchi qismiga mo'ljallangan yarim final doirasidagi Sanjar Usmonov hamda Davron Ustojalilov qarama-qarshiliklarini birgalikda guvohiga aylanamiz. Qadrli muxlislar, biz yana efirga qaytdik. Bizda hal qiluvchi bahs Adrenalin Cyber Cup musobaqasi doirasida yarim final bahslari Sanjar Usmonov hamda Davron Ustojalilov qarama-qarshiliklari. Ekranlaringizning chap tarafida Sanjar Usmonov boshqaruvidagi Real Madrid jamoasi
o'ng tarafda esa Davron Ustojalilov harakatlantirayotgan Fransiya terma jamoasi. Eslatib o'taman, birinchi bahs Davron Ustojalilov g'alaba qozongan bo'lsa, ikkinchi bahsda Sanjar Usmonov qo'li yuqori keldi. Natijada so'nggi hal qiluvchi bahsni biz guvohiga aylanyapmiz birgalikda. Futbol TV telekanalida jonli efirda Mbappe hozir to'p bilan yaxshi imkoniyatga ega bo'ldi. Mbappedan zarba, Tibo Kurtua ajoyib seyf namoyish etdi. Tezkor golga yo'l qo'ymadi hozir Kurtua. Yaxshi seyf bo'ldi hozir jamoasi uchun. Muqarrar goldan qutqarib qoldi. Fransiya hujumni davom ettiradi. Dembele, Kingsley Coman dastlabki daqiqalarda tezkor gol kiritib olish uchun Fransiya oldinga bormoqda. Antoine Griezmannning zarbasi noaniq chiqdi. Kingsley Coman, Mbappe to'p bilan. Mbappe Antoine Griezmann tomon, biroq o'yindan tashqari holat qayd etildi. Griezmannning goli hisobga olinmaydi. Griezmann to'p tepayotgan pallada yon hakam o'z bayrog'ini ko'tarib bo'lgan edi. Modric Hazard to'pni oldirdi maydon markazida. Mbappe Mbappe'dan aldamchi harakatlar, chap qanotdan hujum davom etadimi? Yo'q, Kante markaz tomon yurdi va to'pni oldirib qo'ydi shu vaziyatda. O'ng qanotda Vinicius Junior. Bel hozir o'tib ketishi mumkin, biroq so'nggi pallada Barselona jamoasi a'zosi Kliman Langle yaxshi harakat qildi. Himoyada xatoga yo'l qo'ymaslik kerak. Hozir biroz sarosima yuzaga kelmoqda. Davron Ustojalilov boshqaruvidagi Fransiya terma jamoasi a'zolari himoyachilarida. Uchrashuv davom etadi. Hal qiluvchi bahs Adrenalin Cyber Cup musobaqasi yarim final. Xavfli vaziyat hozir Mbappe, xavfli bo'lishi mumkin Pogba, Griezmann zarba, to'p darvoza ustuniga tegmoqda. Hozir zarbadan so'ng Kurtua ham ojiz qolgandi, biroq darvoza ustuni qutqardi hozir Real Madrid jamoasi a'zolarini. Uchrashuvning 16-chi daqiqasi o'tib bormoqda. Har ikkala kibir sportchimiz ham faol tarzda o'yinni boshlashdi. Casemiro to'p bilan yon chiziqdan to'pni Real Madrid jamoasi a'zolariga kiritib beradi. Mendy, Sergio Ramos. Real Madrid o'z jarima maydoni atrofida to'pni nazorat qilmoqda. Mendy markazda Casemiro'ni topdi. Modric. Modric to'pni o'zida ushlab turibdi. Drag back amalga oshirdi. Hozir Sanjar Usmonov. Mbappe, Pogba, chap qanotda Mendy, Kingsley Coman to'p bilan. To'pni o'zida ushlab turibdi. Jarima maydonchasi ichiga kirib borsa bo'ladi, ammo kirib bora olmadi. Orqaga Pogba bilan o'ynadi. Bu ham to'g'ri qaror edi. To'pni Fransiya terma jamoasi a'zolarida qoldirishdi hozir. Mendy markazda, Kante bir o'zi turibdi. Dembele qanotlar yana faollashmoqda. Dembele o'tib keta olmadi Mendy'dan. Marcelo. Marcelo qanotdan oldinga bormoqda, to'xtadi. Sheriklarni ochilib olishini kutdi Marcelo va yana to'pni o'zi qabul qilib oldi. Marcelo. Gard Bale to'p bilan. Beldan ochiq tushunarsiz harakat. Na zarba edi bu, na to'p uzatishi. Hugo Lloris hozir sheriklari tomon to'pni uzatmoqda. Langley, Mendy, Pogba. Real Madrid jamoasi a'zolari to'pni olib qo'ydi. Hozir to'p maydonni tark etdi. Hakam shunday qarorga keldi. Davron Ustojalilov boshqaruvidagi Fransiya terma jamoasi a'zolari hujumga o'tmoqda. Kingsley Coman to'p bilan. Langley, Kante, Dembele raqibini chalg'ita oldi va xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Dembele, Dembele uchun biroz maydon kichiklik qildi. Menimcha to'pni to'xtatib ola olmadi. Dribling qurboniga aylandi ushbu vaziyatda Dembele. Uchrashuv davom etadi. Qadrli kibir sport ixlosmandlari, eslatib o'taman. Birinchi bahsda Davron Ustojalilov g'alaba qozongan bo'lsa, ikkinchi bahsda Sanjar Usmonov qo'li yuqori keldi. Natijada hal qiluvchi bahs guvohiga aylanmoqdamiz. Hal qiluvchi bahsda Davron Ustojalilov boshqaruvidagi Fransiya terma jamoasi a'zolari Sanjar Usmonov harakatlantirayotgan Real Madrid jamoasiga qarshi harakat qilishmoqda. Hozir o'ng qanotdan Dembele oldinga o'tmoqda. Jarima maydonchasi ichiga kirib borishi mumkin.
Ammo to'p uzatishda biroz noaniqlik. Hernandez to'pga yetib kela oldi. Qarang, qanday tarzda yetib keldi hozir Hernandez. Biroq uzatma noaniq bo'ldi. Endi esa ortga qaytish kerak Hernandez. Marselo oldinga o'tmoqda. Hernandez yurni o'zida pressing qilib to'pni olib qo'ydi. Mbappe, Griezmann, Kingsley Coman, yaxshi. Varan hozir hujumni to'xtatib qoldi. Pogba maydon markazida. Davron Ustojalilov harakatlantirayotgan Fransiya terma jamoasi a'zolari yana hujum tashkil etishmoqda. To'p bilan endi Real Madrid jamoasi a'zolari. Yaxshi pas. Hazard Vinicius Juniorni ko'ra oldi. Vinicius qanday harakat qiladi? Biroz noaniq harakat qildi. Uning sa'y harakatlari yaxshi amalga oshmadi. Kingsley Coman, Antoine Griezmann, Griezmann yana to'p bilan Kingsley Coman'ın oldinga boshlamoqda. Tezlik bor. Qanday harakat qiladi? Markaz tomon Mbappe yaxshi, biroq Sergio Ramos hozir hech qanday imkoniyat qoldirmadi Kylian Mbappega. Sanjar Usmonov boshqaruvidagi xavfli vaziyat hozir Hugo Lloris jarima maydonchasini tashlab to'pni boshi bilan chiqarib yuborishga majbur bo'ldi ushbu vaziyatda, ammo bu to'g'ri qaror edi. Aks holda Gareth Bale darvozabon bilan birga bir vaziyatga chiqib ketishi mumkin edi. Uchrashuvning birinchi bo'limiga 2 daqiqa qo'shib berildi. Qadrli Kibersport ixlosmandlari, biz siz bilan yana 45 daqiqa ikkinchi bo'limni birgalikda guvohiga aylanamiz. Sanjar Usmonov hamda Davron Ustojalilov qarama-qarshiligi Adrenalin Cyber Cup musobaqasi birinchi bo'limi o'z yakuniga yetdi. Eslatib o'tamiz, ushbu musobaqa O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan joriy etilgan 5 tashabbusning 3-chi tashabbusi doirasida O'zbekistonda yoshlar orasida kibersport yo'nalishini rivojlantirish maqsadida IT Park va Rivatek kompaniyalari tomonidan tashkil etilmoqda. Aynan ana shunday super uchrashuvlarni biz birgalikda Futbol TV telekanalida jonli efirda tomosha qilmoqdamiz. Mendi hozir xavfli vaziyat, Real oldinga bormoqda. Gareth Bale xavfli vaziyat, zarba, Hugo Lloris to'pni qaytarmoqda. Bale'da hozir ajoyib imkoniyat mavjud edi, ammo foydalana olmadi Ramos bu vaziyatda. Burchak zarbasidan so'ng Marcelo ochib bergan to'pni darvoza tomon yo'llagan edi. Biroz noaniq chiqdi. Darvoza to'sining ustidan o'tib ketdi. Pogba to'pni to'xtatishda xatoga yo'l qo'ydi, lekin to'pni o'zida saqlab qolib Kingsley Coman tomon aniq uzatma. Xavfli vaziyat, Mbappe, Varan to'pni qaytarmoqchi edi. Mbappe oldinga chiqib zarba berdi, ammo ajoyib sef namoyish etdi Thibaut Courtois. Jamoa darvozabonlar yaxshi harakat qilmoqda. Bugun aynan darvozabonlarning kuniga o'xshayapti. Xavfli vaziyat, Kante ortga Coman zarba berishi mumkin. Zarba va gol! Qadrli kibersport ixlosmandlari, Davron Ustojalilov boshqaruvidagi Fransiya terma jamoasi a'zolari hozir hisobda oldinga o'tib olishmoqda. Takroriy lavhada golni ko'rishingiz mumkin. Kingsley Coman qanday harakat qildi? O'ng oyoqda yaqin to'qqizlikni mo'ljalga oldi. Thibaut Courtois esa ushbu vaziyatda ojiz edi. Real Madrid endi hujumga o'tish kerak. Bu hal qiluvchi bahs. Uchrashuv g'olibi final yo'llanmasini qo'lga kiritadi. Adrenalin Cyber Cup musobaqasi doirasida Mendy, Mbappe, Kingsley Coman, Griezmann, Antoine Griezmann, Kingsley Coman tomon. Mendy hozir oldinga bormoqda. Pogba yaxshi harakat qilmoqda. Pogba, Kingsley Coman yana markazda, Pogba to'p bilan Kante. Kante to'pni o'zi saqlab turibdi markazda. Pogba pozitsion hujum amalga oshirmoqda. Davron Ustojalilov harakatlantirayotgan Fransiya terma jamoasi a'zolari, biroq hujum muvaffaqiyatsiz yakunlandi. Natijada Vinicius Junior qarshi hujumga o'tib ketmoqda. Hazard o'zini taklif qildi. Yo'q, Bale ekan bu, kechirasiz. Bale esa o'yindan tashqari holatda edi ushbu vaziyatda. Uchrashuvning 61 daqiqasi o'tib bormoqda. Kingsley Coman hozir to'pga yetib kela oladimi? Ha, yetib keldi. Ajoyib fint ishlatmoqda. Yaxshi. Biroz noaniq amalga oshirildi, ammo yaxshi o'ylangandi ushbu vaziyatda. Vinicius Junior tomon Azardan super uzatma. Vinicius qanday harakat qiladi? Markaz tomon harakatlanmoqda. Azarning o'ziga yetib keldi. Bale xavfli bo'lishi mumkin. Pas biroz so'nggi pallada uzatmaga aniqlik yetishmadi. Aks holda hisob tenglashishi mumkin edi. Qadrli kibersport ixlosmandlari, Adrenalin Cyber Cup musobaqasi davom etadi.
qizg'in pallalarga yetib keldik, qadrli muxlislar. Hozir ana shunday qiziq uchrashuvlardan biri Mbappe to'p bilan, Mbappe komin tomon biroz noaniq chiqdi. Sanjar Usmonov hamda Davron Ustajalilov hozir bahs olib borishmoqda. Real Madrid jamoasini Sanjar Usmonov harakatlantirmoqda. Fransiya terma jamoasini esa Davron Ustajalilov boshqarib bormoqda. Ramos hozir Mbappega hech qanday imkoniyat qoldirmadi. Yelkama-yelka kurashda Fransiya terma jamoasi a'zolari hujumni davom ettirishmoqda. Uchrashuv yakunlanishiga 20 daqiqa bor. Bu FIFA 20 simulyatorida ushbu vaziyatdan chiqib ketish uchun yetarli vaqt. Biz Adrenalin Cybercam musobaqasi doirasida bir necha marotaba comebacklarni guvohiga aylandik. Aynan bugun o'z uchrashuvini o'tkazayotgan Davron Ustajalilov chorak final bahsida O'ktam Ibragimovni so'nggi daqiqalardagi gollar evaziga g'alaba qozongandi. Xavfli vaziyat, Vinicius Junior zarba va gol! Qadrli kibir sport ixlosmandlari, Vinicius Junior hozir chap oyoqda olis to'qqizlikni nishonga oldi. Hech qanday imkoniyat qoldirmadi. Fransiya terma jamoasi darvozaboniga hisob 1-1 ko'rinishga kelmoqda. So'nggi daqiqalar 76 daqiqa o'tib bormoqda. Sanjar Usmonov boshqaruvidagi Real Madrid jamoasi Davron Ustajalilov harakatlantirayotgan Fransiya terma jamoasiga qarshi bahs olib bormoqda. Real oldinga bormoqda. Vinicius ajoyib hujum, pas, Mendy hozir qaysidir ma'noda jamoasini muqarrar goldan qutqarib qoldi desak ham bo'ladi. Himoyada yaxshi harakat qilgandi Mendy. Pogba, bizni oldinda yana 10 daqiqa super bahs kutib turibdi. Qadrli kibir sport muxlislari, ajoyib bahs guvohiga aylanmoqdamiz. Eslatib o'taman, Adrenalin Cyber Cup musobaqasi tashkilotchilari O'zbekiston Respublikasi Axborot texnologiyalari vazirligi. Xavfli vaziyat, zarba, gol! Qanday gol! Antuan Grizman so'nggi daqiqalarda ajoyib gol kiritmoqda. 81 daqiqaga kelib Davron Ustajalilov boshqaruvidagi fransuzlar hozir Mbappening tovon bilan uzatilgan uzatmasidan so'ng Antuan Grizman olis burchakni nishonga oldi. Hisob 2-1. Davron Ustajalilov boshqaruvidagi ko'k fransuzlar hozir oldinda. Ha, Real Madrid uchun aynan qiyin vaziyat. Hozir kibir sportchimiz o'zini ko'rsatadigan vaqt yetib keldi. Sanjar Usmonov olg'a. Comeback qaytish imkoniyati mavjud sizda. Casemiro hozir to'p bilan, Marcelo, Azar to'p bilan. Azar biroz noaniq amalga oshirdi qattiq harakatni. Mbappe, Pogba, Pogba oldinga bormoqda. Dembele bor, Dembele tomon to'p uzatildi. Dembele Pogbani oldinga boshlamoqda. Pogba to'p bilan, xavfli bo'lishi mumkin. Uchrashuvga nuqta qo'yiladimi? Pogba, Pogba, Pogba darvoza chizig'i oldida qanday harakatlar amalga oshirmoqda, biroq oxiri yo'q. Driblinglar Pogbaning qurboniga aylandi. Hernandez, Dembele, yaxshi pas. Pogba ham o'z navbatida xuddi ana shunday pas amalga oshirdi. Pogba, Kante, Griezmann, zarba, gol! Uchrashuvga nuqta qo'ymoqda Davron Ustajalilov hozirgi vaziyatda. 90 daqiqada Antuan Griezmann yuqori olis to'qqizlikni mo'ljalga oldi va qaysidir ma'noda finalchi nomiga nuqta qo'yildi. Uchrashuvga 2 daqiqa qo'shib berilmoqda. Ana shunday super bahsni jonli efirda bizga namoyish etgan Futbol TV rahbariyatiga chuqur minnatdorchiligimizni bildirib o'tamiz. Eslatib o'tamiz, bizdan uzoqlashmang. Ertaga soat 15:00 da PUBG Mobile o'yinida final uchrashuvi bo'lib o'tadi. Aynan FIFA 20 simulyatorda esa soat 13:00 da Futbol TV telekanalida birgalikda guvohi bo'lamiz. Qadrli muxlislar, bizdan uzoqlashmang. Adrenalin Cyber Cup musobaqasi davom etadi. Sog' va salomat bo'ling.